Alaykum aka katta ishqibollari, xonadonlar, uydagilar, balla, hamma yaxshimi? Allohimga hamd sanolar, shukronlar olsun. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga duru salomlar olsun. Havolar rosa isib ketganga gapni ochig'i chiqarilmadi. Mana hozir endi kelib, sekin asrdan keyin kelib chiqaryapman inshaalloh. Kimga qanaqasi kerak bo'lsa aytaverasizlar. Bah! Mah! Bah! Mah! Bah! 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 Mah! Bah! Bah! Mah! Bah! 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 Mah! Mana qanaqasi kerak bo'lsa kelib, aka mana bizga mana shu kerak desalar, beraveradi bexijolat mana. Bah! Mah! Ay joning sog' bo'lsin, sochlarga qarang. Bunaqa sochlar havozalarda o'tirsa, ushlab qiyib sedara qilgandan ko'ra, o'rta mana shu katta saniki basmi tushib qoldimi deb aytmaysizlar bundan ko'ra. Mana sochlar ham ko'payib qoldi, chinnilar ko'payib qoldi, gulbodom anjanskilar, o'zimiz oqto'liq gulbodomlar, chinnilar ko'payib qoldi mana. Hamma anjanskiy deydi, biz gulbodom deymiz, qizilakka deymiz, hakka deymiz. Faqat biz gulbodom chinni deymiz mana. Ana shunaqa kaptarlar ham ko'payib qoldi. Xudo xolasa beramiz qo'limizdan kelgancha, qanaqasidan kerak bo'lsa qilib beramiz inshaalloh. Bah! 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 Sol jana joning sog' bo'lgur. Ko'rdinglarmi ko'kchang o'ynaganini? Mana shu kaptar o'sha bo'ladi mana. Syomkadagi kaptar. Bah! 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 Mah! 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 Bah! Bah! Mah! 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 Bah! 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 Ana kaptarlar. Ana kaptarlar. Mabodo kerak bo'lsa birontasi aka, ana shu kerak bizga. Ana shu kaptar yoqib qoldi. Yo nar, yo modasidan desalaring, qo'ldan kelgancha chiqarib beramiz. Xudo xolasa inshaalloh mana. Mabodo kerak bo'lsa mana. Kaptarlar yuribdi, ko'zi og'rigan yo'q, qo'nishgan yo'q, qurigan yo'q. Va kallasi ketgan yo'q, Xudoga shukr. Xudoyim taolo mana rizqimizga yarasha beryapti. 50 ta mishiq yedi, 50 ta yedi, buning ichida 50 ta yedi. Men xafa olmayman. Rizqi shuni rizqi ekan, mayli roziman, yeversin. Ozor ham yetkazmay shunday olib borib qo'yib yubordi mana. 50 ta kaptar yegan bo'lsa, mana shuncha Alloh taolo rizqimizni yana barakani berib qo'ydi mana. Mana to'la kaptarxonaga mana. Ana kaptarlar. Akalar endi hozir chiqarib yuborib tepalarga to'ldiray desam, qanaqa bo'larkan? Xo'sh, ko'raymi shunaqa? Bismillahirrohmanirrohim. Oh, hammasi tomga chiqib ketdi-yu. Hamma taraqa quvardi-yu. Tomda yuribdi-yu, hammasi mana tomlarga terilishib oldi azamatda mana. Tomlarga terilib oldi mana kaptarlar. Ana. Ana kaptarlar. Ana bo'lmasa terilib oldi kaptarlar mana. Bir vagon o'tiribdi mana. U aralarda, har yoqlarda o'tiribdi, yerlarda ham kaptarlar mana. Xudo xolasa kelaverasizlar. Ertalabda kelsalaring farqi yo'q, 60 ta yechib yuborganman. Uchirib ham beraveraman, qizig'i yo'q, haydab yuboraverman. Ertalabda kelsalar ham bo'ldi. Muammo emas. Ertalabda haydab yuboraverman. Ana ichkarida kaptarlar ham kirib ketib qolibdi. Sherg'ozni yomon qo'yyapti buni, yomon chiqdi buni juvanacha. Sol jonivor. Sol. Sol, ey yasha. Ya sanam o'ynab yubording, yasha. Sol jonivor, ey yasha.